Bu Minecraft. Men yillar davomida o'tkazib yuborgan o'yin. Kech bo'lsa ham, hech bo'lmagandan yaxshi. Vau, bu joy juda go'zal, ajoyib o'simliklar va hayvonot olami bilan to'la. Bunday ajoyib dunyoda faqat bitta narsa qilish mumkin. Yaxshi, ozgina jun oldim. Endi balki yotoq yasay olarman. Mening oilamga bunday qilganingdan keyin qanday uxlay olasan? Qani gapirchi? Nima? Gapiruvchi cho'chqa? Sizlar gapira olishingizni bilmasdim. Ha, gapira olaman, lekin muhimi og'riq va qayg'u his qila olaman. Sevgilimni o'ldirganing uchun men seni aslo kechirmayman. To'xta, qo'yni sevgan cho'chqa senmi? Bu biroz g'alati tuyuladi. Xuddi oilam kabi gapiryapsan. Ular ham bizni qo'llab-quvvatlamasdi. Bu Romeo va Juletta holati edi, faqat fermadagi hayvonlar bilan. Xo'sh, kechirasan, bilmagan ekanman. Uzrlaringni pishirib ye. Aytganimdek, seni hech qachon kechirmayman. Bugun sen o'chmas o'zingga dushman orttirding. Meni eshityapsanmi? Aslo buning o'zgartirishni ilojisi yo'q. U menga ber, menga ber. Oramiz ochiq bo'ladimi? Ha, albatta, baribir u qiz bilan birga bo'lolmasdik. Ha, bilasanmi, do'stimga juda o'xshab ketasan. Senga uni ismini qo'yaman. Lekin ismim bor-ku. Nima ekan? Erik. Yo'q, isming menga yoqmadi. Endi seni isming Shippak bo'ladi. Ahmoqona ism, lekin sabz berib tursang, xohlagancha chaqirishing mumkin. Senga ruxsatimni beraman. Mayli, do'stim deb ustimga minib oldingmi? Oldinga Shippak, ferma qurishga ketdik. Ya! Har qo'shiqchiga qo'shiq kerak, har qo'ng'iroq jaranglamoqchi, har it dum silkitishni xohlaydi. Hayot ziyorat yo'lidan boshqa narsa emas. Ziyorat yo'li, ziyorat yo'li, goh jannat, gohida do'zax. Ziyorat yo'li, ziyorat yo'li, ziyorat yo'lida uchrashaylik. Rostdan ham ajoyib, rostdan ham ajoyib. Ha, rostdan ham ajoyib, shunday emasmi? Albatta. Ha, juda ham og'ir mehnat qildik. Bu joyga ko'p mehnat ketdi. Lekin mehnatga arziydi. Sensiz buni eplolmasdim, Shippak. Ha, birga qildik. Lekin bu qo'ygan isming hali ham menga yoqmadi. Shippak, iltimos. Hey, tun ham tushdi. Ichkariga qaytsak bo'lardi. Nega? Tunda nima bo'ladi? Og'ayni, biz ajoyib daqiqani boshdan kechirayotgandik. Og'ayni, bo'ldi qil, bo'ldi qil. Ah, va xudoyim, bu yerda hech narsa ko'rinmayapti. Mash'ala yasashim kerak. Wow! Juda ajoyib. Ha, bu yer juda ajoyib. Mening ismim Janob O'rgimchak. Nariroq tur o'rgimchak, ogohlantirdim. Nega qo'rqasan? Kichkina g'or o'rgimchagini ko'rib darhol xavfli deb o'ylayapsanmi? Bu noto'g'ri axir. O, xo'sh, agar sen menga zarar yetkazish uchun bu yerda bo'lmasang, seni maqsading nima unda? Seni olmos bog'iga olib bormoqchiman. Olmos bog'i? Ha, futbolchi Qoravoy. Bu sehrli joy. Unda har qanday odam qazib olganidan ko'ra ko'proq olmos madanlari bor. U yerga borish yo'lini faqat men bilaman. To'xta, meni futbolchi deb chaqirdingmi? Men haqimda qayerdan bilasan? Bu muhim emas. Endi olmos bog'iga borishni xohlaysanmi yoki yo'qmi? Ha, kechirasan. Yo'lni boshla. Qani orqamdan yurib menga yetib olchi. Menimcha kelib qoldik. Rostdanmi? Anchadan beri shunday deyapsan, olmoslar qani? Ha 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 ha, qoravoy. Sen juda ham sodda o'yinchisan. Sen to'g'ridan to'g'ri mening tuzog'imga tushib qolding. Janob o'rgimchak? Do'stlar, hujumga! Sen qo'rqinchli o'rgimchak armiyasini o'ldirding. Hech kim bizni hujumdan omon qolmasdi. Iltimos, oliyjanob jangchi, meni bir qo'shqonimdan keching. Men bu qishloqda sizning jasoratingiz haqida hammaga so'zlab beraman. Siz hamma uchun afsona bo'lasiz. O, o'rgimchak ko'zlari. Hey, yaxshi tirik qaytibsan. Seni zombiga yem bo'ldi deb o'ylagandim. Yo'q-e, to'g'ri, ba'zi o'rgimchaklar bilan uchrashuvim bo'ldi, lekin ularni yengdim. Ko'ryapmanki, qal'ani yaxshi qo'riqlabsan. Ha, ekinlar sug'orilgan, hayvonlar boqilgan. Bu yerda hamma narsa a'lo darajada. Yaxshi, o'ljamni sandiqqa solishim kerak. Bilasanmi, ichki bezakchi yallashing kerak. Bu yer unchalik yoqimli emas. O'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'r unda. Xo'sh, sandiqqa toshlar va bu o'rgimchak ko'zlarini solaman. O'rgimchak ko'zlari bilan nima qilsa bo'ladi? Achitilgan o'rgimchak ko'zlari. Jirkanch, kechirasan so'raganim uchun. Oshpak, bu sarguzasht shunchaki zo'r ketyapti. Hamma narsa o'yinchiga juda ham qulay kelyapti. Yo'q, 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 yo'q. Ha, ahmoq o'yinchi. Yana shunday video chiqishi uchun kanalga obuna bo'ling.